Aka, havo yakson qilyapti. Albatta. Juda issiq, o'zim ham kiryapman, badanim mazza Telefonni qilyapti. qo'yib o'tiramiz. Lekin ana shu issiqda ham, ko'rgan bo'lsangiz, Koreysda sovuqda ham bozorga chiqqanmiz. Sovuq, qanaqangi qor yoqqan payti ham ishlaganmiz, aka. Nima uchun? Har bitta shu obuna bo'lgan odam narx navodan xabardor bo'lishligi uchun ishlaganmiz. Shu uchun ham yana endi obuna bo'lsa agar, nimasi zo'r? Bir oy. Bir oy kuzatingda, bir oy, 1,5 oy. Narxlar yomon qulaydi, aka. Qulay, sababini bilasizmi siz? Yo'q. Nima aytsizmi? Ana aytaman, qarang. Ular ограничение bor edi. O'zbekistonga mashina olib kirishga bir kishiga bitta mumkin edi. Hozir 100 ta olib kiring. Bir Endi kishiga. buyog'i bo'lki, katta katta boyvachchalar mashina olib qiladi. Katta partiyada mashina olib kiradi. Bularga ham, Malibuga ham, любой mashinaga. Shuni hisobiga. Shuni hisobiga narx yakson bo'ladi. Koreysda o'zi har yakshanba chiqib, обзор ni qo'yib boraverasiz, siz esa narx navodan xabardor bo'lib ketaverasiz. Ekranga layk bosib obuna bo'ling. Buni qancha so'rayapsiz? 14 800 yapon. Okey, yakson qilamiz hozir. Captiva 4. Motori qanday? Yurib turibdi, hozir bitta ish qilamiz. Do'stim, sog'laring yaxshimi? Motor, коробка, ходовой qanday? Абсолютно конкретно javob beraman. Пробег i, motoriga, коробка siga, hammasiga. Ha, yaxshi. Turkcha chiqmayapti. Konditsioner lekin muzlayapti. Buni qarang, muz. Kapot holati, bitta tosh tekkan joyi bor ekan, a? Captiva 4. 16 mi bu, 17 mi? 17 aka, oxiri Shumka bo'lgan ekan. bo'lgan. Пробег qancha? 94 ming. Halol. Halol aka, o'ziniki. Chappa qayirib unaqa narsa yo'q. Yo'q, aka. Unaqa Gazi narsa. bormi? Propan gaz. Propan gaz. Oho. 14 800 so'rayapman dedingizmi? Shunday, aka. Yo 13 800 so'rayapman. Yo'q, 14 800. Bu havoni issig'ida uyingizga yana qaytib ketgingiz kelmasa, yaxshiroq narx qo'yishimiz kerak, sotiladi. Agar bir oydan keyin ana shuni 12 qo'y desangiz ham qo'ymayman. Chunki narx уже sinadi. Manga aka, pul zarligi uchun shunaqa narx aytyapman. Nechi bo'ladi? 14,5 mana. Nomer telefoningizni ayting, men keyin aytaman. 90lik 477 77 12. Ham shu. 13 ming bor, baraka, bo'ldi. Yo'q, aka. Bo'ldi, aka, ko'tarmayman. Captiva 13. Чисто 4 aka, bu 4 qilinmagan. Tushundim, 13 zo'r. Мягкий balon, Краска si propan gaz. qayerda? Краска si mana shu yer, chiziqdan pasti, to'ppadagi mana shu yer. Mana shu yerda. Ha. Bo'ldi, Yo'q, mana shu yo'q, yerda. o'tmagan mana shu yer. Колпачок ham yo'q. 13 ga nima qo'shay, aka? Akajon. Nima qo'shay? Videom cho'ziladi. Nima qo'shay? Aka, ko'tarmayman. Oxiri birdan taqalgan, ha? Ha. 13 300, akajon. 200 bo'ldi. Gapirmang. 200. 200. Nomer telefoningizni yana bir marta ayting. 90lik 477 77 12. Ekranga like bosib kuzatishda davom eting. Bundan da yakson bo'lgan mashinalarni e'lon qilgan joylashga va'da beradi Akaris. Sog' bo'ling.